Qaranglar, esa Xudodan so'ragan ekansizlar. Kecha oxlab keldim bormasdan. Ana zato mana oxlab keldim. Aylarni boshlab oldik mana. Qizlarini qilishyapti. Nima deydi bugun yigitdan kelamiz a? Birinchida boramiz. Aytishimiz kerak Ferzoxonga. Siz kattasiz. Men sizdan ko'ra yoshroqman deb yoqqa keltirdim. 27 ga naqa? 27-ga, evoy, 14-kunga Xudo xolasa to'y. 14-kunga laga. Ani topshirishyapti, zaksga dokument topshirishyapti. Naqada sizlar esa Xudodan so'ragan ekansizlar, ayam bilan kenchaga ham keyin o'tirmaniga, qayga ketasan? Deyishodi, habib xo'p deb. Assalomu alaykum, barchaga xayrli kun. Uzr, shaxsiy masalaga o'tib ketib qoldik. Men Namanganliman. Qaranglar, keyin yo'q, yozyapman. Gruppaga tashlab beraman buni. Hozir efirda hammaga tashlab olay. Daftar ruchkalaringni olinglar, kerakli narsalarni yozinglar. Shaharda hozircha. Keyin yana boshqa joyga ko'chishim mumkin. Qarang, yozinglar. Nima kerakligini. Kelinglar, mana shu videoni gruppaga ham qo'yaman, shundaylik bo'yicha. E+ bor-boricha endi o'z holicha Instagramda ham qoladi, YouTube'ga ham qo'yaman buni. Shu turishicha. Nimaga deydigan bo'lsanglar, baytda hozir to'liq ma'lumot beraman-da. Samarqand sayohati. Men o'zim ham daftarga yozib olyapman. Sheva tortmayapti-da. Sheva tortmaydi. Yozinglar. Birinchi. Agar lavanda tugamagan bo'lsa, birinchi kuni popga lavandaga boramiz. Lavanda bo'lsa, endi ikkinchisi Perivalda o'sha kuni piknik bo'ladi. Ikkinchisi. Ketish sanamiz 03/07/2026-yil. Perivalda piknik. Uchinchisi. Endi biz to'g'ri birinchi borib ziyorat qiladigan Samarqandda joyimiz Al-Buxoriy bo'ladi. Al-Buxoriyga ziyorat. Mana shu 3-kuni 1 kunlik kunimizda oladi. Dars qanaqa dars o'tmoqchisiz? Al-Buxoriyga ziyorat. Al-Buxoriyga ziyorat. Endi o'sha kuni Samarqandda qolamiz. O'sha kuni Samarqandda qolamiz. Ertangi kuni Qashqadaryo. Endi Qashqadaryo bo'lyapti 04/07/2026. Qashqadaryo. Qashqadaryoni endi o'sha 1 kunlik ichiga kiradi. Langarota, Langarota ziyorati, undan keyin Oqsaroy.
Langaroti va Oq saroy ziyorati bo'ladi. 5. Endi keyingisi 5 bo'ladi. Bu 05 06 07 26 05 07 2026. Qarang. Birinchisi endi Samarqandda bo'lamiz-da u kuni. Dovud Pirim. 5-inchisi. Ha, 5-inchisi. Dovud Pirim. Teshiktosh. Registon. Bulvar. Nima? Bulvar. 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 Anana Amir Temurda o'sha joyda qabri bor. Evoy, uzr, haykali bor. Shohizinda. Shohizinda Go'ri Amir. Keyin Ulug'bek rasadxonasi. Oxirgisi? Ulug'bek rasadxonasi. Undan keyin Doniyor Pirimda naqasi bor, qabri bor. U yoqqa ziyoratga chiqamiz. Qaranglar, qisqacha aytib ketaman. Doniyor nimani? Doniyor Pirim. Pirim? Doniyor payg'ambar deyishadi ba'zilar Doniyor Pirim deyishadi. Qaranglar, Dovud Pirim tog'ning ichida. Erta chiqamiz, obedgacha u yerda aylanib, toqqa chiqib tushish kerak, 1,5 mingta Zinatepaga. Keyin qaytib kelib Teshiktosh Urgutda joylashgan. Registon, Bulvar, Shohizinda. Qaranglar, Shohizindada payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning amakkivachchalari sahobiy Husayn ibn Abbosning qabri bor. Va Shohizindada payg'ambarimizning amakilari, amaki o'g'illarining qabrlari o'sha joyda joylashgan. Go'ri Amirda, Amir Temurda qolgan o'g'illari, nabiralarining qabri bor. Bulvarda Amir Temurda qabri bor. Endi 6-inchisi. 6-inchisi Aydarko'l. Bu 06 07 2000 Aydarko'l. Aydarko'l 7-inchisi. Aydarko'ldan keyin kechki paytga naqaga boramiz. Islom sivilizatsiyasiga. 7-inchida. Shu islom sivilizatsiyasidan keyin Toshkentdan sayohatimiz yakuniga yetadi. Hop. Aydarko'l sayohati. Yo'q, 6-kuni. 1 2 3 4. Oxir 5-kuni. Islom sivilizatsiyasi. O'shanga chizla qo'yamiz-da, endi 7-kuni. O'shanga. Bu bizni Alyans kompaniyamizda
hamkorlarimiz bir oy muddat ichida 21 komanda qilib sayohatga chiqish imkoniyatini olyapti. Shu narsa haqida gaplashdik hozir.